amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai siz amerika manzaralari ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz bu jamiyat ijtimoiy jihatdan bag'oyat boy turli elat din va tabaqa vakillarini topasiz kongress 535 yuz a'zoga ega qonunchilik organi jamiyat ko'zgusi kapitoliydek bahaybat imorat istagan odamni hang mang qilib qo'yadi jumladan yangi qonunchilarni temi dakvar yangi yilda qasamyod keltiradi iroq urushida vertolyot uchuvchisi bo'lgan hujumda ikki oyog'idan ayrilgan dakvard frontda xizmat qilgan ilk ayol shuningdek tailandda tug'ilib o'sgan ilk qonunchi darhaqiqat kongressda ish boshlayotgan vakillar amerika qanday davlat ekanini bu yerdagi demografik o'zgarishlarni yaqqol aks ettiradi ajoyib emasmi bu o'lkada kimlarni uchratmaysiz kuch qudratimiz ham shunda turli tuman odamlar bir biriga hech o'xshamaydi ular talsi gabart masalan gavayi shtatidan saylangan ilk hindu qonunchi shon Maloney esa gomoseksual ekanini yashirmaydi siyosiy jarayonga qancha ko'p ovozlar qo'shilsa shuncha yaxshi amerikani amerika qilgan shu o'zi deydi u aqsh asoschilari oq sanlilar bo'lgan hozir esa vakillar palatasidagi demokratlar safida oq erkaklar ozchilik deydi vashingtondagi kato institutidan jon sampl bu sog'lom tizimdan darak aholi tarkibi o'zgarsa mamlakat ham uning ketidan siyosat ham o'zgarishi kerak respublikachilar partiyasi safida esa o'zgarish sezilmaydi bu safar 36 kishi saylangan bo'lsa hammasi oq faqat 3 nafari ayol muhimi maqsadni to'g'ri qo'yish deydi kongressmen Roger Williams. hammamiz bir kemadamiz deya izohlaydi u kongressning har bir a'zosi o'z prioritetlariga ega ularni saylagan fuqarolar manfaati birinchi o'ringa qo'yilishi kerak karolin prisuti shohruh hamro Washington.